Bismillahirrahmanirrahim. Kamina xodimingiz Zufarjon Shosalimov 1992 yili maktabni bitirgach Ko'koldosh madrasasida, so'ng İmam Buxoriy nomli Toshkent Islom institutida 1999 yilga qadar tahsil olib, diniy yo'nalishda oliy ma'lumotli bo'ldim. Bitiriboq avval o'qigan joyimda Ko'koldosh madrasasiga qaytib, u yerda mudarris va bosh tarbiyachi bo'lib xizmat qildim. So'ng yana Toshkent Islom institutiga o'tib, bu yerda Tahfizul Qur'on bo'limida mudir bo'lib, keyinroq mudarris bo'lib 13 yildan ortiq diniy faoliyatda xizmat qildim. İş faoliyatim davomida turli xil fanlardan tafsir, hadis, fiqh, İslom tarixi, mustalahul hadis va aqida fanlaridan ders berdim. Bu ilimlerden barchasi zohiriy ilimler deyiladi. Bu ilimlerde ben o'zim uchun yeterli mutaxassis sifatida shakllana olganim bilan ichki dunyoyim bo'sh ekanini his etardim. Va bu bo'shliqni nima bilandir to'ldirishim kerakligini bilardim. Biroq nima bilan to'ldirishni bilmasdim. Adashmasam 2003 yillari bo'lsa kerak. İlk bor parabolistik antennalarni o'rnatgan paytda doktor Muhammad Said Ramazon Bo'tey rahimahulloh hazratlarini Iqro kanalida Hikamul Atoiyadan sharh dars berayotganliklarini ko'rib, o'sha bo'shliqni nima bilan to'ldirishim kerakligini aniqladim. Va bu ilmga o'ta tashna bo'lganim uchun uni mahkam tutdim.